İnsan dünyaya kelib, qanchadir yil yaşab, bu yorug' olamni tark etadi. Avlodlari uni bir necha 10 yillar davomida xotirlashi mumkin. Ammo vaqt o'tishi bilan ular ham sekin unutib yuborishadi. Agar inson o'z umrini yaxshilikka, haqqa bag'ishlagan bo'lsa-chi, uni avlodlar umrbod yod etishadi. Haqqiga duo qilishadi. Zero insonning yaxshi amallari undan abadiy meros bo'lib qoladi. Bugun Toshkentnoma hikoya qilmoqchi bo'lgan maskan ana shunday buyuk ajdodlarimizdan birining nomi bilan bog'liq. Assalomu alaykum. Toshkentnoma ko'rsatuvining yana bir soni Fayzli xonadoningiz mehmoni. Ushbu ko'rsatuvimiz davomida biz Toshkent shahrining qoq markazida joylashgan Xo'ja Ahror Vali jami masjidi haqida hikoya qilishni reja qilganmiz. Marhamat, tomosha qiling. Toshkent shahriga ko'rk qo'shib turgan Xo'ja Ahror Vali jami masjidining hozirgi binosi Vazirlar Mahkamasining 1996-yil 26-yanvardagi qaroriga asosan qayta tiklangan va 1998-yil 16-iyuldan boshlab foydalanishga topshirilgan. Masjidning umumiy sig'imi 3000 kishidan iborat bo'lib, xonaqohda 1800, ayvonida 1200 kishi bir vaqtning o'zida namoz o'qishi mumkin. Umumiy maydoni esa 900 kvadrat metrni tashkil etadi. Masjidning oldingi binosi hozirgi o'rnidan biroz shimolroqda bo'lgan. 36 ta ravoq va 36 ta gumbaz bo'lgan. Xo'ja Ahror Vali jami masjidi o'z vaqtida ko'rkamligi va balandligi jihatidan Samarqanddagi Bibi xonim, Buxorodagi Kalon masjidlaridan keyingi o'rinda turgan. Hatto Qur'oni Karimning mashhur Usmon mushafi ham birinchi bo'lib aynan shu masjidga keltirilgan. Xo'sh, u nega Xo'ja Ubaydulloh Ahror Vali nomiga qo'yilgan? Bu shaxsning tarixda tutgan o'rni qanday? 1404-yilda Bog'iston qishlog'ida, Toshkent viloyatining Bog'iston qishlog'ida tug'ilgan Xo'ja Ahror Vali tarixda siyosiy tomondan, o'sha ijtimoiy tomondan o'zini nomini qoldirgan shaxs hisoblanadi. Xo'ja Ahror Valini otalari Xo'ja Mahmud bo'lganlar. Katta mulk egasi, tijoratchi inson bo'lganlar. Endi Xo'ja Ahror Valini ota tarafidan Bag'dodiy degan katta ajdodlari bo'lgan, bular ajdodlari mana bitta ma'lumotlar bo'yicha Toshkentda mashhur bo'lgan Abu Bakr Kafel Shashini bir shogirdlaridan biri bo'lgan degan ma'lumotlar ham bor. Biz bilamizki, Xo'ja Ahror Vali ajdodlari masalan Sheyx Antavur, Sheyx Xo'ja Mahmudlar ko'plar Bog'dodiy tarafda tijorat qilishgan. Ko'pgina konlarni ishlab chiqarishgan, temirlar bilan haligi temir konlarni ishlab, mana shu temir mahsulotlarini Toshkentga olib kelishgan. Biz bilamizki, Abu Bakr Kafel Shashi temirchi bo'lganlar, qulupchi bo'lganlar. Bu ham mana shu kasb bilan bog'liq bo'lganligini bir dalolidir. Ota bova ajdodlarini ananasini saqlash uchun Xo'ja Ahror Vali shayx Toshkentga kelganlarida masalan birinchidan tijorat bo'yicha shug'ullanishlari uchun mana bozor chorsi bozorida ko'pgina rastalari bo'lgan, temirchi rastalari bo'lgan, boshqa mahsulotlar bo'yicha ham rastalari bo'lgan. Katta mulk egasi bo'lganlariga qaramasdan shayx Xo'ja Ahror Vali juda katta bir ma'rifiy ish qilganlarki, mana shu hozirgi Chorsi tepasida haligi Gulbozor degan joyda, eski nomi Jam masjid degan joyda hududda Xo'ja Ahror Vali keyin nomini berilgan madrasasi bilan mana shuni yoniga o'zlarini pullariga hozirgi kunda saqlanib qolmagan bo'lsa ham, lekin eski shu shundan oldin 500 yil oldin bo'lgan birinchi turgan haligi Juma masjidi bozor oldi, har doim Juma masjid bo'lardi, mana shu Juma masjidni
qaytadan bizib katta juma masjidi qurganlar. Mana shu masjid nima bilan mashhur? Nima bilan ko'zga ko'ringan? Mana shu paytda 1450-yillarda butun Maveranaxta hajmi bo'yicha nima bo'yicha 3-chi katta masjid bo'lgan. Shu davrda shu kichkinagina Toshkentga mana shunaqa katta masjid qurganlar. Uni hali tarixiy jihatdan 96 metrga 36 metr bo'lgan, 100 metrga 36 metr hududda egallagan bo'lganda bozori tepasidagi hududga Kukna shaharga qurilib, mana shu masjid o'zini gumbozlari bilan Toshkentning har bir nuqtalaridan ko'rinib turgan. Shu maqsaddan ham mana shu tepalikda shu masjidni qurilganlar. Mana shu qurilgan masjid o'zini bir xususiyati shundan iboratki, 1888-yilgacha turgan. 1888-yilda mana shu masjid Oqposho tarafidan qurilgan u, ammo lekin mehrob tarafi joylashgan katta bir qismi haligi me'moriy jihatdan sal hali Yevropa usuliga bog'liroq bo'lgan u, lekin an'analarni saqlab qolisha olmaganki, chunki unda nima deydi, mahalliy ustalarni ko'p haligi ishlatish imkoniyati bo'lmaganda, shu sababli haligi tuzilmasi haligi tarzi boshqacharoq chiqqan. Boshqacharoq chiqqani uchun 19-chi asr oxirida, 20-chi asrda ham uni ruslar qurgan masjid deyishardi. Samarqandda ham ancha faoliyat yuritgan bu odam yer katta yer, suv, mol mulk egasi bo'lgan. O'z mablag'idan juda ham ko'p masjidlarni, aynan Toshkentda ham o'z mablag'idan ko'p masjidlarni bunyod ettirgan. Xo'ja Ahror Vali davriga tegishli masjidlar, bu Ukosha masjidini ham Xo'ja Ahror Vali qurdirgan deyishadi. Keyin Ko'k masjidini qurdirgan deyishadi. Hoja Baydulla Ahror Vali simosi o'rta asr manbalarida ehtirom bilan tilga olinadi. Naqshbandiya tariqatini amalda yuksak maqomga ko'targan dilbayaru dastbakor degan pur hikmatli so'zni amalda ko'rsatib bergan va odamlar o'rtasida sahovatli, qo'li ochiq sifatida tanilgan Hojai Ahror sifatida ehtirom bilan tilga olinadi. Fahriddin Ali Safi o'zini Rashohat asarida Hazrati Ishon nomi bilan tilga oladi. Hoja Baydulloh Horvariyning shogirdi Muhammad Qozi Andijoniy o'zini Silsilatul Orifin Tazkiratu Siddiqin asarida ham Hoja Baydulloh Horvali hazratlari nomini hurmat bilan tilga olib Hazrati Ishon nomi bilan yuritadi. Hoja Ubaydulloh Horvaliyning o'z davrida Abdurahmon Jomiy, Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Boburlar o'zining ma'naviy piri, ma'naviy rahnamosi, ustozi sifatida hurmat qilgan. Alisher Navoiy hazratlari Hoja Ubaydulloh Ahror Vali to'g'risida quyidagi misralarni yozgan: Ulki afoqichida toqirur, toqi nekim murshidi afoqirur. Bulardan ko'rinib turibdiki, Hoja Ubaydulloh Ahror Vali o'z davrida davlat, jamoat arbobi sifatida ham mashhur bo'lgan. Hoja Ahror Valining hayoti va faoliyati haqidagi ma'lumotlar turli manbalarda, mol-mulklari to'g'risidagi bitiklar esa vaqf hujjatlarida saqlanib qolgan. Ayni shunday ma'lumotlardan bu ulug' zot haqidagi rivoyatlar shunchaki xalq og'zaki ijodi emas, balki haqiqat ekanligiga ishonch hosil qilish mumkin. Temuriy hukmdorlardan Abu Said Mirzo davrida Hoja Ubaydulloh Ahror Valini maqomi, obro' e'tibori, nufuzi xalq orasida yana ham ko'tarilgan. Chunki Sulton Abu Said Mirzo hukmdor bo'lgandan keyin Hoja Ubaydulloh Ahror Valini Samarqandga chaqirtirib oladi va Hoja Ubaydulloh Ahror Valiga tegishli mulklardan ushur 10% soliq olish to'g'risida maxsus farmon beradi. Dehqonlar ortiqcha soliqlardan xalos bo'lish niyatida
o'zlarining yerlarini Hoji Obaydulla Ahror vali nomiga o'tkazib, ushur solig'i, ya'ni 10dan 1 soliqni to'lashardi. Bu kelgan soliqlarni Hoji Obaydulla Ahror vali bu yig'ilgan soliqlarni xalq uchun sarflardi. Ana Sultan Umar Shayx Mirzo Toshkent aholisiga 250 dinar soliq talab qilganda, mana shularning barchasini 250 dinarni to'lab, ya'ni 70 ming dinarni qo'shib to'lab yuborganliklari to'g'risidagi ma'lumotlar Zahiriddin Muhammad Boburni Boburnoma asarida, Fahriddin Ali Safini Rashahot asarida va boshqa bir qator tadqiqotlarda manbalarda keladi. Bu narsalar esa Hoji Obaydulla Ahror valini xalq orasida Hoji Ahror, ya'ni yaxshilarning yaxshisi, sahovat pesha inson simo sifatida uni nomini yana ham yuqoriga ko'targan. Odamlar orasida Hoji Ahror valining nihoyatda badavlat inson bo'lgani, mol-mulkining hisobini hatto o'zi ham aniq bilmaganligi haqida afsonalar yuradi. Qiziq, oddiygina tasavvuf olimi, ziroatchilik va tijorat bilan shug'ullangan insonning qo'lida shunchalik katta boylik qanday paydo bo'lgan? Ko'ryapmizki, Hoji Obaydulla Ahror vali o'zi yirik tasavvuf vakili simo sifatida, ayniqsa bu juda ko'p tasavvuf manbalarida keladi, Naqshbandiya tariqatidagi dil bayoru dastbakorni amalda yuksak maqomga ko'tarib, o'zi isbotlab berganligi to'g'risidagi e'tiroflarni ko'rishimiz mumkin. Mana shu holatlar Hoji Obaydulla Ahror valini o'sha xalq orasida mashhur bo'lganligini ko'rsatadi. Hoji Ahror valini vaqt mulklari bo'lganligi to'g'risidagi jild-jild ma'lumotlar kelgan. Hozirgi kunda arxiv nimalarda ham bu narsani ko'rish mumkin. Ular hayron bo'lgan. Qanday qilib bir shaxsni, oddiy bir tasavvuf vakilini qo'lida shuncha davlat yig'ilganligiga ular hayron bo'lgan. Lekin aslida Hoji Obaydulla Ahror vali mana shunday bir rivoyatlar keladi. Alloh taolodan mol dunyoni so'ragan ekanlar o'zlariga. Lekin uni muhabbatini mana qalbimga somagan degan niyatni ham qilgan ekanlar. Mana shundan ham ko'rinib turibdiki, Hoji Ahror valining qo'lidagi bu katta mol-mulk dasmoya hammasini xalq uchun, yurt uchun, oddiy dehqonlar uchun sarflaganligi to'g'risiga ma'lumotlar keladi. Keyinchalik bu o'sha Turkiston general gubernatorligi olimlar tomonidan ham o'rganilganda, Hoji Obaydulla Ahror vali haqiqatda qo'li ochiq shaxs bo'lganligi, Hoji Ahror degani yaxshilarni qutbi deb bekorga ulug'lanmaganligini ular ham e'tirof etishgan. Hoji Ahror vali qurdirgan masjid haqida o'z zamonasining mashhur tarixchilari va olimlari tomonidan yozib qoldirilgan bitiklar bugungi kunga qadar yetib kelgan. Ular olimlar tomonidan to'laligicha o'rganilib, ayni kunda Hoji Ahror siymosi va uning faoliyati haqida qimmatli ma'lumotlarni ommaga yetkazish ustida ishlar olib borilyapti. Ma'lumki, Hoji Obaydulla Ahror vali o'z davrida xalq uchun masjidlar, xonaqolar qurdirgan, ko'priklar qurdirgan, yo'llar sordilgan, bog'roqlar barpo etgan, turli inshootlar, xonaqolar, bozorlar, rastalar, timlar juda ko'p xalq uchun foydali ishlarga mablag'ni sarflagan. Mana shu Toshkentni eng baland nuqtasiga qurilgan masjidni o'z davrida 1451 yilda Hoji Obaydulla Ahror vali hazratlari o'z qo'llari bilan qurganlar. Bu masjid juda katta masjid bo'lgan. Rossiya O'rta Osiyoni egallagandan keyin olimlar, arxitektorlar bu masjidni o'rganib kelib, bu masjidni o'sha paytdagi o'sha gumbazini balandligi, hajmi, ya'ni 75 metr balandlikda bo'lganligi, mana shuni ko'rib o'z davrida Qohiradagi Al-Azhar jami masjidi bilan teng ekanligini, ya'ni o'sha davrda islom dunyosida eng mashhur bo'lgan, muhtasham bo'lgan Al-Azhar masjididan hech qolishmasligini o'zlarining tadqiqotlarida yozib ketishgan. Endi bu masjid to'g'risida turli ma'lumotlar bor. Masjid o'sha paytda xalq orasida mashhur bo'lgan, rus sharshnoslari juma masjidi deb yozadi bu masjidni, chunki Toshkentning eng baland nuqtasiga qurilgan. Eski juva bozori, bu yerda dehqon bozori bo'lgan, boshqa bir necha bozorlar bo'lgan. Oddiy xalq mana shu tepaligiga chiqib masjidda namozlarni ado etgan. Bu yerda o'sha juma namozlari, hayit namozlari ado etilgan katta jami masjid bo'lgan. Mana shu masjid general Chernayev Toshkentga bostirib kelayotganda to'pga tutilgan,
ayrım kısımları yakson etilgen. Bundan taşkarı hani tarihçilerine vergen malumatlarına karganda 1868 yılda Toshkentda bugün kuşli zilzilada ham bu masjidge şikayet etken. Oradan 20 yıl ötkendeki 1888 yılı Rusya İmperatoru Aleksandr III'nin mahsus farmanına binaen bu masjid kaytadan tamirlanadi. Ve o'sha paytdagi ma'lumotlarga qaraganda 13 ming rubl, ba'zi ma'lumotlarda 20 ming oshida rubl sarflanganligi to'g'risidagi ma'lumotlar bor. Endi to'g'ri o'sha paytda xalq orasida bu Sarskiy mechet deyiladi, ya'ni o'sha Oqposhshohning masjidi, Oqposhsho bino etgan masjid degan to'g'risidagi ayrim ma'lumotlarni ham ko'rish mumkin. Lekin eng muhimi Rossiya imperatorining o'zi shaxsan Hoca Ahror valini simosini, uni tarixiy shaxs ekanligini e'tirof etib mana shu masjidni qaytadan qurishga mablag' ajratganligi va o'zining e'tiborini qaratganligi Hoca Ahror valini o'sha dunyo miqyosidagi shaxs ekanligini ko'rsatadi. Toshkentning qoq markazida chor atrofga nur ziyo taratib turgan Hoca Ahror vali masjidi kecha yoki bugun bunyod etilgan emas. U ne davrlarning suronli voqealariga jonli guvoh bo'lmadi deysiz. Buzilishlar, qayta qurilishlar u boshqa maqsadda foydalanishlar uning taqdirida bor ekan. Keksa avlod o'tgan asr o'rtalarida bo'lib o'tgan voqealarni yaxshi eslashadi. Xo'ja Ahror Valiyevni masjidiga cherkov qurmoqchi bo'lgan. Keyin Toshkent shahar to'polon boshlagandan keyin cherkov qodirilib, o'niga masjid qurdirilgan. Masjidlarga, madrasalarga qarashga hech kim xohishi ham bo'lmadi, qaramadi ham. Nechta masjid, nechta yodgorlik buzilib ketdi. Toshkentda qolgan uylar ham buzilib ketdi. Yodgorlik uylar bor edi, yaxshi uylar bor edi. Ota-bobodan kelayotgan uylar ham buzilib ketdi. Yodgorliklar eskidan kelayotgan yodgorlikni qoldirishmasdi. Ben bir de kütüphane kılaman da hoppa geliydim. Bana kulağa şükür, remont gibi bir suvattı. Nasip kısa belki, kulağa kalırsa bir yakışık kütüphane kısa. Çünkü bir de şakar ortasında kütüphane var idi, varlı kütüphanesi var idi. Bu niye biz peş açtı? Bir de fakat kütüphaneler, hammamlar, turistlerin artık hammamı bugün, turistlerin artık havuzu bugün. 2-3 üçüsten maçtı bugün. Maçtı özde narodi yere bir tane maçtı var idi. Hoca Ahror Vali Camii Masjidi bunyod etilgunga kadar ham bu yerga tutash bo'lgan hududda kichik masjid bo'lgan. Uning qoldiqlari hozirgacha ham yetib kelgan va bugungi kunda madaniy meros obyektlari qatoriga kiritilib, davlat muhofazasiga olingan. Demak, ko'rib turganimiz Gulbozor masjidi. Aniq qurilgan yili haqida ma'lumot yo'q, lekin arxiv manbalarini ko'pida 15-chi asrga tegishli, 15-chi, 14-chi asr oxirlari deb ko'rsatiladi. Haqiqatda shu davrda qurilgan bo'lishi kerak, negaki Xo'ja Ahror Vali masjidi ham bundan ozgina vaqt o'tib qurilgan. Chunki Gulbozor masjidi Jami masjidi, juma masjidi sifatida qurilgan. Lekin keyinchalik odam sig'may qolgandan keyin, bitta odam namozxonlar sig'may qolgandan keyin, demak, betga yaqin joyda Xo'ja Ahror Vali masjidi qurilgan. Kichik ko'rinishda bo'lsa ham, lekin tarixiy jihatidan o'sha davrda masjidlari, demak, gumbazli bitta katta xonaqoq, qishki xonaqoq hamda ayvon tutashgan. Bu endi bir tomondan tutashgan ayvonli masjidlar turiga kiradi. Xonaqoq kvadrat tarixli. Bu kvadratni usti gumbaz bilan yopilgan, yarim sharsimon gumbaz bilan yopilgan. Gumbaz silindr baraban ustiga o'rnatilgan, 8 ta yelkansimon ravoqlar ustiga, bu ravoqlar to'g'ri to'rtburchak ustiga o'rnatilgan. Sharsimon gumbaz ustida dastlabki vaqtda fonar bo'lgan. Demak, yorug'lik tushadigan fonar qismi bo'lgan, lekin hozir ko'rib turganimizdek masjid yillar davomida juda ham ko'p marta ta'mirlangan. Ma'lum bir darajada o'zini ko'rinishini yo'qotgan.
Endi o'z ko'rinishini yo'qotgan deganda ma'lum bir darajada depan bo'lmaydi. Faqat o'sha konstruktiv jihatdan, kompozitsion o'sha tarixi, tuzilishi, konstruksiyalari saqlanib qolgan. Mana masalan, fonar ham saqlanib qolgan, lekin o'sha fonari tepa qismi yarim, demak, gumbaz remont qilinganda o'sha fonari olib tashalishi hamda betta butunlay dekorini, masalan, bezaklari bo'lgan dastlabki vaqtlarda, keyingi davrlarda butunlay biz dekori betta hech qanaqa bezak ko'rmaymiz. Demak, masjiddan o'sha 17-yildan, 1917-yildan boshlab turli maqsadlarda foydalanilgan. Arxiv ma'lumotlarida keltiriladiki, 1870-yilda bu yerda Nuriddin Mingboshi degan odam tomonidan shimoliy tomonga ham ayvon qurilgan. Shuning uchun hozir mana shu yozgi ayvoni bir tomonidagi, shimol tomonidagi saqlanib qolgan devor aynan o'sha shimol tomondan qurilgan ayvon qismidan saqlangan. Temuriylar davrida Movarounnahrning boshqa ko'plab shaharlari singari Toshkent ham savdo-sotiq va ma'rifat markazlaridan biriga aylanadi. Shaharning o'sha davr taraqqiyotida Hoja Ahror Vali jamoat arbobi sifatida salmoqli xizmat qilganligi tarixiy manbalardan bizga ma'lum. Toshkentda o'sha paytda ilm juda ham rivojlangan vaqt bo'lgan. Hoja Ahror Vali bola eng birinchi targ'ibot qilingan narsasi Bahouddin pirimizning nimasi muridlari hisoblangan Hoja Ahror Vali. O'sha Bahouddin pirimizning yo'lini davom ettirganlar. Shu qo'li mehnatda bo'lsin, dini Allohda bo'lsin. Dil bayor, dast bakor. Ya'ni o'shaning uchun nihoyatda hunarmandchilik rivojlangan bo'lgan. Bitta har bitta mahallaning hunari bo'lgan, ishi bo'lgan. Islom tarixida juma namozi hajjil masokin hisoblanadi. O'shaning uchun bitta shaharda bitta bo'linadi o'zi. Endi o'sha 100 mingta odamga bitta masjid qurilgan shu paytda. Shunaqa katta masjid qurilgan majmua. Agar shahar o'rtasidan katta daryo suv oqib o'tgan bo'lsa, odamlar bir tomondan ikkinchi tomonga o'tib namoz o'qish qiynaladigan bo'lsa, bitta shaharga ikkita masjid qurishga ruxsat berilgan. O'shaning uchun bu jami masjidni o'sha Hoja Ahror Vali qurdirganlar. Bir ming to'rt yuz ellik birinchi yilda Hoja Ahror Vali tomonidan mana shu masjid barpo etilgandan keyin endi ba'zi ayrim manbashunoslarni bergan ma'lumotlarga qaraganda bu yerda madrasa bo'lgan, Shahriston majmuasi bo'lgan, sitadel bo'lgan, ya'ni Toshkent hokimini o'ziga xos bo'lgan rezidensiyasi bo'lgan, saroyi bo'lgan. Bundan tashqari mana biz hozir turgan Boboy Abriz masjidi, yana bu yerda bir qancha inshootlar bo'lgan. Mana keyinchalik Shayboniylar davrida mana shu masjidning pastki qismida ko'kaldosh madrasasi barpo etilgan. Ya'ni o'z davrida Hoja Ahror Vali masjidi bu atrofdagi majmuada joylashgan, Shahristonda joylashgan inshootlardan ko'rish mumkinki, bu o'z davrida Toshkentni ilmiy madaniy markazlardan biri ekanligini ko'rishimiz mumkin. U masjid albatta katta qilib jami masjidi sifatida qurilgan. Kompozitsiyasi hovlili masjidlar kompozitsiyasiga demak o'xshash qilib hovli kompozitsiya tarzida qurilgan. Bu 1451-yilda qurilgan masjid bo'lib, 1454-yilda masjid ro'parasiga Hoja Ahror Vali tomonidan madrasa qurilgan. Har qanday shaxsning komil inson bo'lib ulg'ayishida unga berilgan ta'lim va tarbiya asosiy omil hisoblanadi. Ulug' ulamo va fuzalolar avlodi bo'lgan Hoja Ahror ham bolaligidan alohida e'tiborda bo'lgan va o'z zamonasining diniy va dunyoviy ilmlarini puxta egallagan. Hoja Ubaydulla Ahror Valining bobosi bo'lgan Shayxovon Tahir
Shayx Ovon Tohiri farzandlari Hoca Davudning qizidan Hoca Ubaydulla Ahror Vali tavallud topganlar. Hoca Ubaydulla Ahror Vali yoshlik davrlarini Toshkentdagi Hazrat Imom Hastimon majmuasida o'tkazganligi to'g'risida o'rta asrlari manbalarda ma'lumotlar keladi. Bu to'g'risida Hoca Ahror o'zini xotiralarida shunday yozgan, ya'ni Hoca Ubaydulla Ahror Vali o'sha paytlarda Hastimon majmuasidagi Hazrat Imom maqbarasida ziyorat bilan o'tkazardi. Hattoki ziyorat qilib, bu yerda tilovat Qur'on qilib uxlab qolgan paytlari ham bo'lgan. Mana shunday kunlarning birida Hoca Ubaydulla Ahror Vali tush ko'radilar. Tush ko'rganlarida Iso alayhissalom, Iso payg'ambar tushlariga kiradi. Siz g'am chekmang, biz sizni tarbiyangizni o'z zimmamizga olganmiz degan so'zlarni aytadi. Mana shundan keyin Hoca Ubaydulla Ahror Vali menda insonlarning qalbiga yo'l topish, ya'ni o'lgan qalblarni tiriltirish fazilati namoyon bo'la boshladi degan to'g'risidagi dastlabki ma'lumotlarni, fikrlarni bergan. Haqiqatda Hoca Ubaydulla Ahror Vali har qanday insonni o'z davrida qalbiga yo'l topa olgan. Hattoki uni ortidan hukmdorlar ham yurgan. Hoca Ahror Vali buva Shahantovman navarlari bo'ladi. Shahantov buva Umar Bog'istoniyni farzandlaridan hisoblanadi. Bog'istonda u Tog'on tepasida. O'sha yerda dars tayyorlab o'tirsalar, Umar Bog'istoniy va boribdi, qarasalar, ekilgan ekinlarga o'tilib o'sib ketgan ekan ko'p o'ta. Begona o'ta chiqib ketgan ekan. Bolam dehqonchilikka yaxshi qaramabdi u. Begona o'tlab bosib ketdi deganlarida hozir otasi turib choponni barini yerib o'zinikiga qolsin, begona chiqsin deb aylanib chiqqan ekanlar. O'shanda o'tlab chiqib ketgan ekan. Chiqib ketganda o'g'lim yetilib qolibdi degan ekanlarda keyin bir volmani olib o'tdi. Olib suvga tashlab yuborgan ekanlar. Mana shu qatta to'xtasib o'sha yerda joy qilingan. O'sha suv o'rama o'rdaga kelib, mana shu hozirgi joyga kelib, o'sha o'rama bor ekan, o'sha yerda to'xtagan ekan. U insonning karomat sohibi bo'lgani, davrining yetuk olimlari bilan bevosita aloqada bo'lganliklari haqida ma'lumotlar bor. Hoja Ahror nafaqat o'sha davr ijtimoiy hayotida, balki siyosiy sahnada ham o'z so'zi va hurmatiga ega bo'lgan. Ikkita aka-uka urushib qolgan paytida, ya'ni Sulton Ali bilan Sulton Umar Shayx Mirzo Toshkent mulkigina talashib urushib qolgan paytda, ularni Chinoz paytidagi jangda Hoja Ahror Vali borib, ularni yarashtirib qo'yadi va Toshkent mulkini bu ikkalovuniga emas, har ikki aka-ukani qaynatasi bo'lgan Yunusxonga topshiradi va Yunusxonni Toshkentni hokimi deb e'lon qiladi va bu tadbir barchaga ma'qul keladi. Shahzodalar ham o'sha Sulton Ali Mirzo, Umar Shayx Mirzo ham bu narsani e'tirozsiz qabul qiladilar va mana shu holatlar ham o'z davrida urushni oldini olishga sabab bo'lgan ushbu tarixiy voqea tufayli Hoca Ubaydulla Ahror Valini xalq o'rtasidagi obro' e'tibori nihoyatda oshib ketgan. Hoca Ubaydulla Ahror Valini sahovati, qo'li ochiqligi to'g'risida Alisher Navoiy hazratlari o'zini Munshoat asarlari, ya'ni maktublarni to'plab yozgan Munshoat asarda, ya'ni bu yerda Alisher Navoiy Abdurahmon Jomiyga yozgan maktublari, u kishidan kelgan xabarlarli maktublar, ayni paytda Hoca Ahror nomli valiga, vali hazratlariga yozgan maktublari, u kishidan kelgan maktublarni mana shu Munshoat qilib to'plagan. Ana shu yerda shunday ma'lumotlar keladi. O'z davrida Alisher Navoiy hazratlari saroydagi fitnalardan bezib bosh vazir lavozimidan ketishni ixtiyor qilganligi to'g'risidagi xabar Samarqandda Hoca Ubaydulla Ahror valini quloqiga borib yetadi. Ana shunda shunday mazmunda xat yozadi. Eshitishimcha on hazratga xizmat qilmoq bobida biroz andisha chekar emishsiz. Iltimos shukim musulmonlarni hojatini chiqarish, ularga yordam berish, oddiy insonlarning mushkulini oson qilish uchun xotiri sharifingizni saroy xizmatidan uzmang degan mazmundagi maktubni Hoca Ubaydulla Ahror Vali Alisher Navoiy hazratlari nomiga yozadi. Hoca Ubaydulla Ahror Vali o'z davrida Temuriy hukmdor Sulton Abu Said Mirzo tomonidan Samarqandga chaqirilgandan keyin uni obro' e'tibori nihoyatda oshib ketgan va hayotini so'nggi yillarini Hoca Ubaydulla Ahror Vali Samarqandda o'tkazgan va hozirgi kunda
uni o'sha xilxonasi nimasi dahmalari Samarqandda joylashgan. Bugungi ko'rsatuvimizda saxovat, to'g'ri va halol tijorat va dehqonchilik qilishda avlodlarga munosib o'rnak bo'la olgan hamda o'zidan ulkan meros qoldira bilgan alloma Hoji Ahror Vali haqida hikoya qildik. Shuning bilan navbatdagi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu sonda biz Hoji Ahror Vali jami masjidi to'g'risida chuqurroq va batafsilroq ma'lumot berishga harakat qildik. Toshkentnoma o'z yo'nalishida davom etadi. Bizni kuzatib boring. Xayr, sog' salomat bo'ling.